Mana inkubatorimiz ham keldi, 64 talik. Sovutish 19 kungacha bittasi, 19 kundan keyin mana qo'shimcha joylari bor. Uchalasi ham ulanadi deyishdi. Inkubatorasi 100% avtomat. O'zi haroratni, namlikni, aylanish vaqtlarini o'zi belgilaydi. Tovuq. Mana bu g'ozniki, o'rdakniki. Mana qushlarniki. Bu boshqa tuxumi bor hayvonlarniki. Регулировка qilsa bo'ladi to'liq hammasini. 12 volt joyi. Bossak, tuxum tekshirib olsak bo'ladi. Hech narsasiga tegmaymiz. Tovuqqa o'tkazib qo'yadigan bo'lsak, tovuqni o'zi 19-kungacha belgilab beradi. Qo'ysak.